Sizlar bilan yana Arti O'z. Bugungi videomizda Minecraft o'ynaymiz. Hamma yaxshilab joylashib oling. Bizlar boshladik. Meni oldimga Bahora bor, salomlashib qo'y. Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlar bilan Arti O'z bo'lyapti. Bugun bizlar yangi video kutgan bo'lsanglar, unda biza boshladik. Hozir men buni bundoq qilib bo'lmasam bo'lmaydi. Bilan o'qib buni bosamiz. Qani bo'lsam sizlar yaxshilab obuna bilan like bosib o'tirib olinglar. Qani bizlar boshladik. Navruz, Minecraftga o'ynashimizdan maqsad, biza maqsad qo'yishimiz kerak-ku. Ender Dragon o'ldirish. Qo'yaylik. Netherga kirish birinchisi. Nether. U oson-ku. Ne? Day, olmos yerga topish kerak. Olmos bo'lsa eng qiyin, juda qiyin. Bir kechada o'ynaymiz ikkalamiz ham. Ha. Bir daqiqa. Rasmini boshladik. Buni o'rtasini uchburchak qilmoqchi edim. Oldinda qishloq turibdi. Qaysidan bo'lardi? Ana, teparak, tepa emas, avi. Qaysi? Bo'ldi. Deyman. Meni aldading, koordinatalar kerak bo'ladi. Voy Qara. Sal kattaroq edi, yo'q. Sal kichikroq va kattasi bor edi. Mana shularni ichida bo'lsa kerak. Bilardim-da. Yomon bilaman-da, man yomon. Juda yomon bilaman. Buni qanday yo'qolardi, hamma narsa esimda yo'q. Bo'la. Videom cho'zilib ketib borapti. Kamandaga kiramiz. Yo'q. Ne o'zi shu narsalarga ketibsan? Xullas. Boshladik. Qara Navruz, tog'ni uchida uy. Qara, yur yana. Ko'rdim. Yana. Ana. Yo'q, kattaroq qishloq ekan, lekin kommentga yozib qoldiring, biz qilib olaylik. Xullas, qilib oldik. Mana endi yana boshladik. Juda ko'p vaqtimiz ketdi. Esimdan chiqib ketgan. Ye. Ye. Qotdim Minecraft. Yo'q, qotgani yo'q. Nima bo'ldi bunga? Nimadir qilib tashladim balki. O'z qo'liga qaytarib tashladi. Bo'ldi, to'g'ri bo'ldi. Hamma narsani bosib tashlaganman. Birinchi bo'lib ikkita daraxtni olib olaylik, qishloqqa boramiz. Ikkinchisi qani? Meniki tuvash bo'ldi. Xullas, ketdik. Bir bundoq qilib olaylik. O'xshamayapti. Nima borligini ko'rish kerak. Koordinatalarni yozib olaylik. 863 va 80. 863 80. Bo'ldi. Endi uylarni ko'rib chiqamiz. Kimda sandiq bor, kimda. Ozgina qotayotgan bo'lishi mumkin, uzr. Yotoq topib ketamiz. Yotoq. Ha. To'lading. To'lading. Yo'q. Xullas, bo'l. Sandiq. Bila. Ha, bo'l. Uzr kirdik. Mayli buni. O'tir ustiga. Mayli. Og'irlikda ko'rmadi-da. Ko'rsinmi? O'rtada boyagi tep uzoqdan qo'yilayotganga qo'y. Hozir endi shu qaysi edi? Uchtali edi. Bu noliga. U endi g'ari ketdi. Uzunchoq edi. Uzunchoq? A bu boshqacha Minecraft. Endi buni ham shunday qidiramiz. Mana. Qani? Ashkirasi bittasi. Ay. Ana shu yerdan biri bo'ladi. Endi biz shuncha narsani bildik-yu. Ovoz naxuy. Biza tez mana shuni. Mana. Mana bilib oldim. Mana bu. Mana hozir ko'rsatamiz. Sevimga e'tibor bermang. Va yurimiz ana de. Ana. Mana maza endi. He. Uyat emasmi bu? Badarim berib qo'yaman men buni. Uyat emas bular, uyat emasmi? Qarang, uyat emasmi? Nima? Nima sotgan qara? Nima sotgan? Bema'ni. Zumrati bor edi. Kayf qilyapti lekin. He. Ulas. Sandiq qidirmoqchi edim. Nimalar qiziqib ketdim. Yo, sandiq bo'lsin. Sandiq bo'lashni. Bo'lmaydi. Tudan bile. Mashina bo'lsa kerak endi. Mashina qanaqada bo'ladi? Kattalari bir xil payt bo'lmay. Bo'ladi, ana shuni tepasiga bo'ladi. Bo'lsa kerak, bo'lsa. Bo'ladi. Nima sotasan? Endi buni sotgan ham yaxshi emas. Bu yo'q ochiq. Kerak emas. Chiqib ketay. Qoch. Kommentga sizlarga bitta savol beraman. Kommentga artefakt qachon video chiqardi? Kommentga yozib qoldiring. Hammasini o'qiymanda shu videomga reklama qilib beraman o'shani kanalini. Albatta kommentga qachon chiqarganini va o'zini enosini yozib ketsin. Nima deydi? YouTube profilini. Kanalini. Ha, kanal yozib ketsin. Kanal profilini o'ldirding. Kanal joyimizga kech bo'libdi. Uxlab olamiz endi. Tog' tepasidagi chiq. Navruz, balkim tog' tepasidagi yagona uy borki, balkim o'shanga ko'proq sirli narsa qo'ygandir. Bular nima bo'ldi? Sirli narsa qo'ygandir balkim. Bekorga tepa emas. Texnologiya qilib ishlab topsam, mana shu bo'lsa kerak, men boya kirgan joyim. Mayli, qanday bo'lsa ham chiqamiz. Chiqatmadim, galim. Xullas, uramiz. Qoch! Galim bo'lsang ko'tingni ayiradi. 1 2 3. Ye. Bila. Kim edi bu endi? Qodirmi bu? Eng pastki erkak bo'ling. So'lamoqchida. Qibilama. Bosa turib ol. Ana. Tiklanavergan qilaman. Qalon qachon o'ladi bu sinda? Biroz so'ng qo'lda yoyaman buni. Oyoqda yoyib tashlayman buni. Sen tüysüz o'li. Qo'llarim og'rib ketdi. Koordinatalar 63, 63, 63, 63. Koordinata. 63. O'lmaydi-da bu ham bir temir golem bo'lib, qo'llarim kuchlari ana Ha, tepaga qolib ketdi. Ana shu o'ylab turdim mana. To'rtta temir. O'z temir bor. Ha, temir bor. Kommentga Bahora bilmas voy deb yozing. Yurak meni. Qaysi? Yurak emas, rang. Yurak. Chichqosan. Jigar, yurak emas. Jigar. Rang. Jigar. Bilmaydigan yozinglar. Xullas, tog'da uchiga chiqish vaqti keldi. Voy, chiqdim. Chiqmadim. Chiqdimmi, chiqmadimmi? Yo'q. Odam o'laydir shunga bersan. Yeah boy. Aytdimmi? Yeah. Nima? Shuncha chiqqanimga bir non, bir kartoshka, bir Kartoshka, kartoshka deb. Maktab payti ham o'zi aynan maktab payti chiqaryapman. 11:28. 11:30. Yani yarım soat. Hammaga. Xayr.